Assalomu alaykum o'rtoqlar, sizlar Marg'ilondan biz arab shashligiga keldik. Bunaqa qilib kirib keldik. Bu shashlikdan keyin immunitet ko'tarilib, kelib bir birga bir bo'lib yotibdi organizm. A few moments later. Hammaga salom, sizlar bilan Erik Haydar. Aytibdi, aqa-baqa bo'lmasin. Uyda, buydi degandan ogohlantirib qo'yishi, bir qon gruppalarini o'zgartirib yuboraman. Amakiga chaqib qo'yingchi, qayerda yuribsiz? Muallaq qo'yib olib uraman. Asabga tegmayman. Dirs dirs tirs tirs. Havoga olib chiqib uraman uni. Tamom, o'ldiraman. Mani ikkala qoshingni orasida yot. Manatim bilan shuni uraman, ikkala ko'zing bir-birini ko'radigan qilib qo'yaman. Uka menga gapirsin, papirsin, nima? Bo'yningga shunaqa uraman, bo'yning tugili, bo'yningdagi qarzlaring ham uzilib ketadi. Sizlar bilan Erik Haydar.